Ko'ramiz bugun radarimizga kimlar tushgan ekan. Zahro, Zahro, Zahro. Qara, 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 kameraga boq. Azizni ko'zlari bilan o'zingga qara. Azizni ko'zlari bilan sev. O'zingni modellerdek his qil. Oyoqlaringni to'g'rila. Figurani, qomatni. Qorinni tort. Sochni to'g'rila, achkini yech. Dudar sochlaringni yoy. Во, mana bu boshqa gap. Endi вообще dudarlarni dudari bo'lding. Aziz seni boshqatdan sevadi. Do'stlar, sport o'yinlari orqali momaydina daromad qilishni xohlaysizmi? Unday bo'lsa, kommentariyada qoldirilgan omad manzili orqali ro'yxatdan o'ting hamda bonus 333 promo kodidan foydalanib, 3 million so'm bonus pulini qo'lga kiriting. Futbolda juda qizg'in o'yinlar yaqinlashmoqda. Shunday ekan, shoshiling do'stlar. Yaqinda ota bo'lasiz. Uchrashuv joyi bo'lib qoladi shekil oxiri bu joy. Endi mana bitta ikkita sevishgan o'tirib olib quloqni yotdi ertalabdan. Tujmira bidikta hey yaramika karu bo'yotibdi. Qo'lingni ber jonim. Kirib qolsa-de. Bo'pti karuchi yetib ketvordi qiz. Bolaga stol bilan quchoqlatib. Mazasim qochiraman ikkalasini. Yuragim sezib o'lgan ekanda. Soat 4 bo'ldi. Ha, ular demaydi. Mana kim mana hay xotin? Nimaga bilmaysiz? Turkiyada mi yurib yuribsiz hozir? Aytsang, beting bormi shunga? Ha, o'zim ushlab oldimmi hozir? O'zim haydadimmi uchun? Xolam yo'qolib qoldi, yubordim hozir. Qo'lim ishga so'may qoldi. Pidarozdi. Ha, men nimaga bilaman buni? Yashmaydi. Tez yiqin, 1 kun 1 mingdan pul yutmayman. Yo'qol, bolalarni ham bermayman senga, bo'qdi ham. Bo'l. Siz yig'lamasang keyin deysiz hozir, to'yib olaman hozir. Dariyo 250 olib ketdi hozir. Bo'l yo'qotasiz. Xoram xorishlik qilgan sen. Bo'ri yolg'iz ekan. Mazasini qochiraman. Ey, Amerika bashara, mana qara, ey. Yana sallarmi? Ey, bo'ri bachcha, qanaqa tura olding deylar, kota ketganni? Bo'g'izdan bu. Ey! Ey! Au! Nima bo'lyapti? Zamonlar. Jim, jim. Gapi. Kazzi bo'lib. Og'amga tashamasam, bor narroq. Bir yaqli qizlaring. Bizni tahlimizga qush kelibsan, jigaram.